Hurmatli obunachilarim, bugungi rolikimizda Urganch shahrini dim bir mazali yerida joylashgan Inang shu yo'lni ustidagi дом, hurmatli obunachilar. Ikkinchi qavatda joylashgan 3 xonali, hozir kvadratini girib, dokumentidan bir ko'rib aytib beraman. Lekin uyimiz ulli, remonti dahshat, hurmatli obunachilar, законный pul surib tashladilar. Самый главный, olgan egasini olgan hali yaqinda bir hali ko'p bo'lmadi olganina yo'lni ustiligi jolla qiziqtirgan. Chiqdingizlar 19 9 anan tarafdan 4 ketaverasizlar minib. Havosi ertang bir kun ovqat yeb turib singdiraman desangizlar, ena bunda enang Urganch Shavot kanalini bo'yi, avvalgi ko'na Jaloliddin местоположение sini ko'rdingizlar axir. Ena 19 ko'piri, 9 ko'piri ish qilib, yan tarafimiz vokzal. Undan ham vokzal ko'rinib turibdi. Место si zo'r, dokumenti 100% da to'g'ri odlaringizga o'tadigan. Ham desa joyimiz bu beton emas, pishgan kerosindan solingan, yo'lni dik ustida joylashgan, hurmatli obunachilar. Ishga novla qoladi, novla ketadi, buni hammasini egasidan so'rab olasizlar, egasini nomerlarini qoldiramiz. Kelib savdolashib olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Agar oladigan bo'lsangizlar, bir like bosib qo'yinglar. Videoni boshlamasdan oldin. Shun desa joyimiz shunga arziydi. Joyi bir dahshat o'tilgan, hurmatli obunachilar. Как usta sifatida, как специалист sifatida aytaman, joyimiz o'tilishina gap bo'lishi mumkin emas. Qani ketdik, ichalar bilan bir tanishib chiqamiz. Ha, undan oldin bir fasadni ko'rsatib o'tamiz. Yana bundan aviakassa turibdi-ku, shuni ham boshindagi oyna. Bir oyna, keyin orani ham ikki oyna qaragan, zalon oynasi. Uyimizni ellarida mashin парковка si, детский площадка si hamma joyi bor, hurmatli obunachilar. Endi aytamiz, bu yoqdan kirib tushirsak ham bo'ladi, oradan kirib tushirsak ham bo'ladi. Havo zo'r. Bu xudo xohlasa немецкий дом bu, hurmatli obunachilar. Nemisdan solgan дом i. Mustahkam дом. Nima desam, vech ish qilib zo'r, hurmatli obunachilar. Joyimizga gap bo'lishi mumkin. Ozgina yuzi taxta emas, buni akfa aytilgan. Polni bedandan o'tib boraverasizlar bu yerga. Bunda zalni oynalari bu ham qaragan ayna. Dim bir proyektidan gap bo'lishi mumkin emas joyni. Дом ni, hurmatli obunachilar. Hozir hamma bilan bir batafsil tanishamiz, undan bir gap aytib o'tjakman. Agar kimdan kim ko'rsatib sotsak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin. Sotishga yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizda YouTube'dan tashqari Telegram bilan Instagramdan kuzatishingiz mumkin. Allohning ссылка larini YouTube ochiqadan har bir videoni kommentariyasidan tashlab boramiz. Girib подписка qilib qo'ysangizlar, xohlasangizlar Telegram, xohlasangizlar Instagram. Orqasida mashin qo'yaman desangizlar, место g'ijir-mijir, hurmatli obunachilar. Bu yerdagi yashaydigan aholi har qaysi ikkidan mashinasi ham sig'adi bu yerga. Детский площадка si deysizlarmi? Daraxtlar, xudo xohlasa, yozda buzdek bo'lib turadi. Дом ni hamma yerda daraxt bor yana. Hamma yeri ilmiy asfaltli betonlar qilingan ish qilib, zo'r. Место si ham zo'r, joyini o'zi ham zo'r. Qani ketdik esa ichalar bilan bir tanishib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, joyimizga yetib keldik. Joyimizni podyezdlar ham аккуратный remont bo'lib turibdi. Bunda eshigimiz yaxshi, sifatli eshikdan qo'yib qo'yibdilar. Ichina vatalar urilgan. Qani, bismillah. Girgida прихожка si ning kiyimlarni osib, ko'rishdan qo'yib o'taverasizlar. Bu tarafda bu yerda сан узел ni hojatxonasi, vannasi отдельный, hurmatli obunachilar. Nima desam, hojatxonasi ham keng bo'lib turadi. Kir mashina ham sig'dirib qo'yibdilar o'zida раковина. Bu yon tarafda xonalar. Endi bunda bizani xudo xohlasa zal bo'ladi. Endi bunda ikki dona спальня. Bular ham zal hisobi uzun. Hamma endi hozir, ha, boshda bir kvadraturasini ko'rib chiqali. Mine 72 78 kvadrat, hurmatli obunachilar. Kadastrda 78 berilgan. Ko'rib turganingizdek, обой dan chiqqan joy. Bunda bir спальня, endi bunda bir спальня, ya'ni ko'rsatib o'tgan, hurmatli obunachilar, bunda bir oyna qarab turibdi. Keyin bu yerda ham oyna bor. Keyin bu yon tarafda ham oyna bor, hurmatli obunachilar. Bu yon tarafda oyna yo'q ekan, quruq chapga qaragan. Bu yon tarafdan issi tushishi dim yaxshi uyni o'zini devorlari 2,5 karra, hurmatli obunachilar, hozir ko'rsatib o'taman hammasini. И shundan boshlasak, qani, bismillah. Bunda bir спальный. Yerimiz 100% remontdan chiqqan, ko'rib turganingizdek. Отопление si, oyoq telari taxta pol, отопление si чугун. Aynalar akvaplast ramlar, inak divanli endilik, hurmatli tomoshalar. 2 amkar 3 ответ. Так, bu yerimizni размер ini inadigan bo'lsak. Hozir. Inak спальный sini размер i, hurmatli tomoshalar, 5 13. Так, 3 31, общий квадратура 11 89. Oyoq telari taxta pol, devorlari обой, ko'rib turganingizdek, потолок larni натяжной qilib qo'yibdilar. Uyimiz zo'r. Keyingi masalada Ivan tarafda yana bir спальный, bu adashmasam, уже взрослый спальный. Hozir bu yerimizni размер ini ham o'lchab beramiz, xudo xohlasa. Bu yerimizni размер i hozir shuni o'lchab beramiz. Ya'ni bu yerimizni размер i 508 268, общий квадратура 13 61. Hurmatli tomoshalar, ko'rib turganlaringizdek joy zo'r. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Endi navla qoladi, navla ketadi, uni bilmayman. Kelib ustida o'zlaringiz gaplashib olaverasizlar. Keyingi masalada endi bunda bizani zal, ya'ni гостиный. Bu yerdan butun bir kengaytirib qo'yibdilar. Bu bunda oynasi ilang, konditsioner. Bu yerimizni размер ini o'lchab berasiz bo'lmasa. Так, 523 361, общий квадратура 18 95. Ko'rib turganingizdek, joylardan bir keng tushgan, oyoq telari taxta pol, devorlari моющий обой, потолок i ilang натяжной aytib, lyustralarni osib qo'yibdilar. Hurmatli tomoshalar, keyingi masalada bu tarafda bizani кухня. Bu 2 metre 6 metrdan uzun bu balkon, bir 7 metr balkoningizni uzunligi. 6dan uzunroq, o'sha narsa bu yondan bo'ladimi yana? Vech qo'ygan aytib qo'yibdilar, этажерка aytib. Yana. 2 metrdan 2 metre 6dan sal uzunroq. Bu yerda o'zi yana ikki odam o'tirib choy ichadigan yeri bor. Bu yoqda кухня ni o'zi, bunda кухонный mebel, suvi kelib turibdi. Suvidan muammo yo'q. Bunda gaz plitasi. Hurmatli tomoshalar, endi bunda bizani vanna bo'ladi. Vannamiz ham ko'rib turganingizdek keng mo'l tushgan. Bu yerda только vanna turibdi. Keyin unda котёл. Котёл ham kichikgina эконом котёл, hurmatli tomoshalar. Hech qanday bir ko'p tortmaydi. Adashmasam bir 3 oyina bir 600 ming so'm ketar. Kam ketadi. Kam? Rostdan ham kam ketadi. 400 ming so'mlar bilan chiqasizlar 3 oy. Havo. Nechun desa, котёл dim kichkina ekan, ichida труба si ko'p xil o'xshaydi. Bunda bizani vanna полностью ishlab turibdi. Hurmatli tomoshalar, bu yerda suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bog'cha, maktab yanında, transportdan ham muammo yo'q. Nechun desa, sal oldin ko'rsatib o'tdim. Joyimiz yo'lni dik ustida joylashgan. Bu yerdan 19, 9, keyin Xazariz, Xonqon avtobuslari o'tadi. Urganch markaziy dehqon bozoridan пешком borasizlar. Agar medinstitut o'qiydigan nalaringiz bo'lsa, studentlaringiz bo'lsa, shunday ko'pirdan o'tdi medinstitut o'ng tarafda. Avvalgi Jayhun гостиница. Так что joyimizni lokatsiyasi muah degan yerda joylashgan. Hurmatli tomoshalar, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetib borayotir. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, hamon bo'linglar, kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi roliklarda sog'liqda, omonlikda ko'rishni deb qolamiz. Hammangizga yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin, hurmatli tomoshachilar. Layklarni gumburlatamiz, film oxiridan kommentariy yozib qoldiramiz.